Agar odatiy dizayn va odatiy ranglardan charchagan bo'lsanglar, sizlar uchun Immerdan eksklyuziv model tayyorlab qo'yganmiz. Immer brendidan sizlar uchun eksklyuziv bo'lgan expensive modeli. Agar новостройка dan uy qurayotgan bo'lsangiz, razmerlarini aytib ketaman, men sizga aytib qo'ying. Eni 85 santimetr, bo'yi 190 santimetr. Mahsulotimiz dual invertor kompressor bilan jihozlangan va no frost muzlatish sistemasiga ega. Mahsulotimizdagi metal cooling mahsulotlaringizni tok o'chib qolganda ham uzoq muddat sovib turishini ta'minlab beradi. Mahsulotimizning ichki qismi qolgan muzlatgichlardan farqli o'laroq qora rang bilan jihozlangan va undan tashqari o'rnatilgan katta led chiroq mahsulot ichidagi barcha mahsulotlarni yorug' va tiniq ko'rishga yordam beradi. Agar odatiy dizaynlardan charchagan bo'lsangiz, sizga eksklyuziv rangdagi muzlatgich kerak bo'ladigan bo'lsa, har doimgidek Immerda.